Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan birga uyimizga dekor, kamgina mayda-chuyda narsalarni olishga ketamiz. Qani ketdik. Birinchi eshikni yopamiz. Вот так. Вот так. Uychamiz zo'r, kattagina. Amerikada hamma kayfi bilan. Buni qaranglar. Почти уже ikkita parkingni o'ziga olgan. Xullas, o'z biza Home Depotga keldik. Home Depotdan narsa olamiz, kamgina garderobim uchun. Mana bu американский Home Depot sizlarga mana. Xullas, hamma narsa bor. Garderob uchun turbacha oldim, ikki tomoniga qo'yish uchun, ana bunday qilib. Shuncha narsa 47 dollar bo'ldi. Keyingi joy Walmartga keldik. Bunda bu do'kon Amerikada juda katta. Bu yerdan juda ko'p narsa olamiz menimcha. Xullas. Xullas, uyimizga ikkita shunaqangi devorlarga qilish uchun lampacha oldik. Svecha, то есть mana bunaqa. Bitta mana bunaqa. Biza Walmartda manga kartinka qo'yadigan ramka kerak edi. Но u ramkani topib bilmadim. Xullas, oxirgi Home Goods Marshallsga keldik. Yana pastel, shunaqa kichik narsalarni olish kerak. Bu yerda juda zo'r narsalar, Amerikada arzon, ham keyin eng katta-katta brendlarni arzon qilib sotishadi. Qani ketdik. Mana bu Home Goods Marshallsni ichi, buni qaranglar, bir to'da narsa. Manga mana bu juda yoqdi. Buni qaranglar, no lekin katta razmer, katta, juda katta razmer. Xullas, bu yerda buni qaranglar, ana bu zo'r ekan. Yuz yuvadigan sovun или shunaqangi kichik narsachalar uchun juda katta, zo'r, baland. Narxi 20 dollar. Mana bular ham zo'r ekan, bular слишком kichik. Bu kichik. Mana kerakdan shu, ana shu. Bu yerda полный, то есть qora qo'yadigan narsalar. Qaranglar, sovun или shotkani qo'ysalar bo'ladi, shunaqangi narsalar. Bu yerda pink, white and pistachio color. Bu prям yashil emasda. Ana bu juda zo'r, qaranglar. Такой face cleanser, shularni teramiz. Keyin ana bunaqa. Bu qorasi и такой золотистый. Xullas, hozircha shu ikkalasi. O'zimga ana bunaqa pastelni oldim, такой бежевый. Buni qaranglar, rangi chiroyli. Xullas, shunaqa o'zi pulni to'lab chiqib ketamiz. Ikkita korzinka olganman, если что. Bu yoqda bitta o'yimniki, bu yerda maniki, ukamniki. Orqadagi bardakka e'tibor qilmaymiz, sizlar bilan birga распаковка чек. Ukamga ikkita ramka kartinkasi uchun. Keyin o'sha ko'rsatgan набор im mana. Keyin shunaqangi sochiqlar, 2-3 xil, kattasi, kichigi. O'zimga Euphoria, Calvin Kleindan shunaqangi dezodorant. Kimga kerak bo'lsa, Kendall Shop'imdan zakaz qilishlaringiz mumkin. Orqamdagi hamma tovar Kendall Shop'niki. Xullas, hammasi shu bo'ldi. Agar kimga video yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosishni esinglardan chiqarmanglar.